Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli görürmenler. İstiklal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qınamızda qıtınlar ekranımızda olsun. Trump Xitayga qarşı yeni tədbir oylaşqan. Amerika prezidenti Donald Trump Xitayga qaratilgan yeni tədbirini işqa aşırışını oylaşıyotgan bo'lib, bu tədbir Xitayning dengiz qatnashiga qiyinchilik paydo qilishi mumkin ekan. Sydney Herald gazetining 25 fevral xabar qilishicha, Amerika Xitayning xalqaro yuk tashish sohasidagi hukmronlik o'rniga taqobil turish uchun bir qator tadbirlarni o'ylashgan. Bu tadbirlar ta'minlash zanjirini buzib, amerikalik iste'molchilarga nisbatan bahoning o'sishini keltirib chiqarishi mumkin ekan. Amerika savdo vakili ishxonasi yaqinda bir tekshirish dokumenti e'lon qilib, Xitoyga munosabatlik paraxodlardan yuqori sommaliq port haqqi elish va Amerika mollarining ko'proq qismini Amerika bayroqli kemalar orqali tushishni talab qilish haqida taklif sungan. Amerika savdo vakili ishxonasi Xitoyning majburiy emgak, davlatning mablag' selishi qatorliq nahaq usullarni qo'llanganligini, Xitoy kemisozlik bozorining 50% dan ortiqi va yuk sanduqi ishlab chiqarishining 95%ning majburiy emgakka chetishlik ekanligini ayiblagan. Dokumentda ko'rsatilishicha, Xitoy dunyo savdo paraxod atiratlarining taxminan 19%ni egallaydigan bo'lib, Amerikaning bo'lsa har yili yasaydigan paraxod soni ozayib ketgan. Aloqador taklifda qayd qilingan Amerika portlariga kiradigan Xitoyga munosabatlik har bir paraxoddan e'linadigan haq 1 million Amerika dollariga yetishi mumkin bo'lib, bu xalqaro paraxod qatnashiga kuchli ta'sir ko'rsatdi ekan, hamda amerikalik iste'molchilarning chiqimini o'stirdi ekan. Bu takliflar Amerikaning kemisozlik sanoatini kuchaytirishni maqsad qilgan bo'lsa-mu, navbatdagi cheklik ishlab chiqarish iqtidori va Amerika paraxodlarining yuqori chiqimi sababidan qiyinchiliklarga duch kelgan. Bu takliflar Trump hukumatining Amerika birinchi degan kun tartibga uyg'un keladigan bo'lib, Xitoyning kun sari kuchayayotgan dengiz transportiga qaratilgan iqtisodiy va harbiy tadbirlarni aks ettirdi ekan. Xitoy mablag' solgan Balochiston aerodromi bexatarlik sababli qatnash boshlay olmagan. Pakistanning Balochiston o'lkasidagi Xitoy mablag' solgan yangi aerodrom to'liq bitgan bo'lsa-mu, biroq yo'lovchi kamchil bo'lish va bexatarlik sababli qatnash boshlay olmagan. CNN Türk xabar to'rining 25 fevral xabar qilishicha, Pakistanning yangi Gwadar xalqaro aerodromi Xitoyning 240 million dollar mablag'i bilan qurilgan bo'lib, 2024-yili 10-oyda bitgan bo'lsa-mu, texnicha qatnash boshlanmagan. Bu aerodrom Namrat Balochiston o'lkasiga joylashgan bo'lib, yerlik aholining sayohat qilish tanlashidan ko'ra Xitoy fuqarolarining bexatar rayonga o'tish yo'li sifatida qo'llanish uchun selingan. Gerçi plan bo'yicha aerodromning yillik yo'lovchi tashish miqdori 400 ming kishi bo'lsa-mu, ammo faqat 90 ming aholisi bor hamda elektr, pokis suv manbasi qatorliq ul aslahalar kamchil bo'lgan bir rayon uchun aytganda, bu yillik planning hech qanday ahamiyati yo'q ekan. Bildirilishicha, Sharq Turkistondan Balochistonga tutashgan Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridoridagi xizmat fursatlarining kamligi va rayondagi xalqning hukumat tarafidan bostirilishi sababli xalqning hukumatga qarshi norozilik kayfiyati davomli kuchaygan. Bu uzun muddat mavjud bo'lib kelgan qurolli qarshilik harakatlarga sabab bo'lgan. Pokiston hukumati rayonda bexatarlik tadbirlarini kuchaytirish bilan birga yerlik xalqning ehtiyojlarini qondirish masalasiga duch kelgan. Balochiston ozodlik armiyasi yaqinqi yillardan beri Xitoyning rayondagi temir yo'li qurilishiga qarshi harakat qilib, nurg'unlagan Xitoy ishchilari va injenerlarni o'ldirgan edi. Balochiston ozodlik armiyasi tabiiy boylikqa boy bo'lgan Balochiston o'lkasidagi barliq qurolli tashkilotlar ichidagi eng kuchli va eng vayron qilg'ich kuchga ega tashkilot bo'lib, yaqinda mazkur rayonda Xitoyga qarshi yuz bergan hujumlarning hammasiga tugidak Balochiston ozodlik armiyasi mas'ul ekanligini e'lon qilgan. Xi Jinping Putin bilan bo'lgan cheksiz hamkorligini ta'kidladi. Xi Jinping Ukraina urushining 3 yillik xotira kunida o'tkazilgan telefon suhbatida Putin bilan bo'lgan cheksiz tariqadagi hamkorligini qayta muayyanlashtirgan. NBC'ning xabar qilishicha, Xitoy raisi Xi Jinping dushanba kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan o'tkazgan telefon suhbatida
ikki tarafning cheksiz tariqadagi hamkorligini yana bir qatim ta'kidlagan bo'lib, bu xabarni Xitoyning rasmiy axborot vositalari alohida xabar qilgan. Bu suhbat Rossiyaning Ukrainaga umumyuzlik tajovuz qilganligining 3 yillik xotir kuniga to'g'ri kelgan. Ikki taraf Amerika prezidenti Donald Trump Ukraina urushini oxirlashtirish kelishimini tezlikda vujudga keltirish uchun besim qilayotgan mazgilda suhbatlashgan bo'lib, Amerika Xitoy bilan bo'lgan iqtisodiy raqobat masalasida diqqatini Xitoyga markazlashtirish uchun yaqindan beri Xi Jinping bilan Putin o'rtasida shakllangan do'stlik va hamkorlikni parchalashga tirishgan. Bu qatimqi suhbat bundaq ehtimollikni yo'q chiqarish uchun amalga oshganda ko'ringan bo'lib, Putin bilan Xi Jinping ittifoqdoshlikning uzun muddatlik va muqim bo'lishini ta'kidlab, ichki munosabatning har qanday uchinchi tarafning ta'siriga uchramaydiganligini bildirishgan. Xitoy axborot vositalarida e'lon qilingan rasmiy xabarlarda aytilishicha, Xi Jinping Xitoy-Rossiya munosabati kuchlik ichki qo'zg'atqich kuchga va alohida strategik qimmatga ega bo'lib, har qanday uchinchi tarafga qaratilmagan. Shundaqla har qanday uchinchi tarafning ta'siriga uchramaydi. Xitoy bilan Rossiyaning taraqqiyot strategiyasi va diplomatiya siyosati uzun muddatlik bo'lib, ikki davlat ayrilmas yaxshi qo'shinlar deganlarni da'vo qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, navbatda Rossiya Shimoliy Atlantik ahdi tashkiloti qo'llagan Ukraina qo'shinlari bilan jang qilayotgan, Xitoy bo'lsa Amerikaning birlashma harakati ostida iqtisodiy besimga duch kelayotgan bo'lib, ikki taraf borgan-sari geopolitik o'rtoqlikni tepishga boshlagan. Yaqinqi yillarda Xi Jinping Putinga ikki davlatning bir asrda ko'rilmagan o'zgarishni ilgari surish fursatiga ega ekanligini aytgan bo'lib, nurg'un tahlilchilar buni Amerika boshlamchiligidagi dunyo tartibiga qarshi chiqish uchun deyilgan so'zlar deb qaragan. Ma'lum bo'lishicha, Putin 2022-yili 2-oyda Ukrainaga 10 minglagan qo'shin avatishdan ilgari Xitoy bilan Rossiyaning cheksiz strategik hamkorlik o'rnatganligini jakarlagan bo'lib, o'tgan 10 yil ichida Xi Jinping Putin bilan 40 necha qatim ko'rishgan. BDT Xavfsizlik kengashi Ukrainaga aloqador qaror ma'qulladi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik kengashi Ukrainaga aloqador qaror ma'qullagan bo'lib, Xitoy, Amerika, Rossiya birda qo'llash belati tashlagan. Sputnik agentligining xabar qilishicha, 24 fevral Rossiya Ukraina urushi portlaganligiga 3 yil bo'lgan kun bo'lib, shu joy vaqti 24 fevral Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik kengashi Amerika o'tirg'i qo'ygan Ukraina masalasi to'g'risidagi qaror loyihasini ovozga qo'ygan. Ovoz berishda Xitoy, Amerika va Rossiyani o'z ichiga olgan 10 davlat qo'llab ovoz bergan bo'lib, 5 davlat ovoz berish huquqidan voz kechgan. Oxirgi natijada qaror ma'qullangan. Egilishicha, Amerikaning Xavfsizlik kengashida o'tirg'i qo'ygan qarori burun Birlashgan Davlatlar Tashkiloti yig'inida o'tirg'i qo'ygan qaror loyihasi bilan birdek bo'lib, to'qinishni tezdan oxirlashtirish murojaat qilingan hamda Ukraina bilan Rossiya o'rtasida uzoq muddatlik tinchlikni ishga oshirishga yanada ilgirlagan holda chaqiriq qilingan. Falastin xalqi uzunga so'zilgan tajovuzchilikka qarshi tayyorlik qilmoqda. Isroiliya tankilarining Janin shahriga kirganligini ko'rgan Falastin xalqi uzoqqa so'zilgan tajovuzchilikka qarshi urushga tayyorlik qilishga boshlagan. Al Jazeera kanalining 25 fevral xabar qilishicha, egilib olingan g'arbiy qirg'oqdagi Janin shahridagi bir musofirlar lagerida Isroiliya armiyasi harbiy harakatlarining kuchini oshirib, tanka, bronovik, to'pi ittirish mashinalarini haydab kelgan bo'lib, bu tajovuzni kuchaytirishning alomati deb qaralgan. Bu ahvol bir necha haftalik qattiq harbiy to'qinishdan keyin yuz bergan bo'lib, Isroiliya mudofaa ministri Isroil Katz bu rayonda falastinliklarning qarshiligini bostirish uchun uzun muddatlik harbiy mavjudlikni saqlash plani borligini bildirgan. 2023-yili 10-oydan buyon g'arbiy qirg'oqda 40 mingdan ortiq falastinlik urushning ta'siriga uchragan bo'lib, ayollar va bolalarni o'z ichiga olgan nurg'un aholilar rayondan majburiy ko'chirilgan. Musofirlar lagerlarda suv va tok uzilib qolish qatorliq ig'ir ahvolga duch kelgan. Yurt makonidan ayrilgan aholilar tuyuqsiz ko'chirilish va zo'ravonliklarni aslab, hozir nurg'un kishilarning turishga muvofiq bo'lmagan panohgohlarda qistilib qolganligini aytgan. Shundaqdimi xalq vayronchilik va xatarga qaramay o'z yurtiga qaytishni umid qilmoqda ekan. Janin shahrida insonparvarlik krizi davomlashayotgan bo'lib, bu vaziyat Isroiliyaning harbiy harakatlari tufaylidan texmo ig'irlashgan va hech qanday hal qilish tadbiri qo'llanilmagan. Nurg'un kishilar bu harakatlarning
rayondagi Falastin aholisining sonini azaytishni nishon qilganligini his qilishgan. Hürmetli görürmelerimiz, şuna qilib bugünkü xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atiki programmamizni ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.